Aga 1400 qilsiz, hozir yana suv chiqaradi. Bir yo'l yo'q, teng qo'yib yuborish kerak edi endi. Ha, 1400 ga chiqaradigan. Yaxshimi, yetadimi? Qashish. Yo'y, ko'rsatayik, yo'y. Qo'ro joyga yani. Ashatdi aylarda, ashatdi. Bu gilam yuvilgan yo'q. Prosta qo'llab hali yuvuradi. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Bugun sizlar bilan gilam yuvish biznesiga to'xtalib o'tamiz. Hozirgi kunda qo'rqmasdan shu biznesni qilishingizni tavsiya qilaman. Sababiki bu biznes birinchidan kelajagi bor, ikkinchidan yaxshi sinmaydigan bizneslardan bittasi bo'lib turibdi. Hozir sizlarga shu ish haqida to'liqroq, tiniqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bu yerda apparatlarimiz bor va apparatda Turkiya texnologiyasi bo'yicha juda yaxshi yangilik bor ekan, shu haqda to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Mana o'rtoqlar o'zimizni beg'ubor aka, Murodilla aka, yana bir martadan muxlislarimizga ham salom deb qo'ying aka. Obunachilarga salom. Gap yo'q. Islom Jo'rayev kanalida. Ha, yashang. Mana shu sodda akamiz to'g'risi juda nima deydi? Aqllari bor. Ya'ni mana bunday uskunalar yasashda juda kuchli mutaxassislar. Men shuni bilaman. Sababiki qoil, mana bu kichkintoy yangilik. Buni ishlash jarayonlarini hozir videoda ko'rsatib beramiz. Bu Turkiya texnologiyasi bo'yicha bitta shogirdlarini ustaga Turkiyaga jo'natib, 2 oy davomida o'rganib kelib, bu yerda Turkiyadagidan ham zo'rroq qilib, ya'ni Turkiyada obrot 1100 ekan, bu yerda Murodilla aka necha obrotga? 1400 gacha olib chiqdik. 1400 gacha Murodilla aka bu yerda o'rganib kelgandan keyin yana ham takomillashtirib ishlashibdi. Ustiga gap yo'q. Hozir buni afzalligi nimada aka? Afzalligini asosiy tomoni bunda 1 minutda 5.5 kilovat ishlab bitta gilonni sig'sa, bunda hozirgi kunda 7 minut 8 minutda 15 kilovat sig'yapti. Bu degani har bitta gilondan kamida 15 ming 20 ming ekonom degani. Tushunarli. Bitta gilonda. Bitta gilonni rasxodi uchun 10 ming so'm kamida ekonom bo'ladi. Turk ekonom. 2 barobarligi, 2 barobardan ham ko'proq rasxod kamaytirilyapti. 5.5 kilovatli 1 minutda siqadi. 15 kilovatli 6 minutda. Endi to'rtta. Endi hisobini olingda, endi yana bitta tomoni bor. Eshigini ochib, yopib solish uchun yana bir minut, 1.5 minut vaqt ketadi. O'sha narsalar yo'q endi. Bunda ham eshiksiz bu. Soladi, oladi gilomni. Eshikni ochib, yopib o'tirgani vaqt ketmaydi. To'liq mana ko'rgan bo'lsangiz, to'liq siqib beryapti. Pashti 90-95. Hozirgi kunda eng sovuq kunlarda bunaqangi darajada siqib berish juda qiyin. Chunki havo namligini o'zi ham 80-70% namlik borda o'zi aslini olganda havoda. Men o'zim ko'rdim, shaxsan hayron qoldim. Hozir biz mana gilam yuvish shoxobchasida bu yerda har doim gilam ko'p bo'ladi, zakazlari ko'p, ulgurishmaydi. Shuning uchun mana yangilarini ham buyurtma qilishdi, bu yerga qo'yib berishdi usta akamiz. Ishlashlari zo'r, garantiya. Yana buyurtma bermoqchi bo'lganlarga endi oldim bulardan bo'lardi Murodilla akada. Buni eng uzuni 5.5 metrgacha, Murodilla. 5.5, 4.30, 5.30 bu endi 270lik tayyorladik hozir. 270lik, 360likka ham zakaz olaveramiz bunga. Hozirgi kunda nomeringizni qo'yib qo'yamiz ekranga. Chunki mana hozir siz aytib o'tganingizdek, bitta ishchini xazlangan pul sarf qilmasdan Turkiyaga jo'natib, 2 oy u yerda hamma narsasini to'g'rilab, tajriba oshirib keldida, muhandislik firmasiga jo'natdik. U yerda juda ko'p narsalar ishlab chiqarilar ekan Turkiyada. Biz asosan shu turklar aytmoqchi, qopqoqsiz, eshiksiz sentrifuga yasash jarayonini o'rganib keldik. Sababi bularda bizda ancha tajribamiz oshib, bu sohada ancha takomillashishga erishganmiz xudo xolasa. Endi bu qopqoqsiz jarayonga o'tdik endi. Vaqt ekonom, ham u narsani jarayondan ham ekonom, ilk jarayonda odamlar uchun qiziqarli bo'ladi. Gilomni siqir etgan jarayoni ko'rinib turadi o'zi uchun. Gap yo'q. Bu juda qiziqarli bo'ladi.
Xullas, qo'shimcha ma'lumotlar, savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga telefon qilaverasizlar, do'stlar.